Assalamu alaykum hörmətli televizor görgüçülər. Yaxşımısınızlar? Yaxshimsizlar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Mən riyasətçi Zümrəday Erkin. Bugün çarşamba. Hörmətli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Qurulgandan buyon Uyg'ur masalasini izchil holda Turkiya parlamentida o'tirib qo'yib kelayotgan partiyasining yangi saylangan raisi Musavat Darushoğlu apandi Sharq Turkiston davosining partiyasining milliy davosi ekanligini, Sharq Turkistondagi Uyg'ur qatorliq qarindosh xalqlarning haq-huquqini qo'g'dashni davom qildiganligini ta'kidladi. Musavat Darushoğlu apandi bu so'zlarni 6-oyning 14-kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Uyg'ur akademiyasi va Sharq Turkiston tadqiqot vaqfisi mas'ullaridan tarkib topgan hay'atni o'z ishxonasida qabul qilganda aytdi. Musavat Darushoğlu'dan yangi rais bo'lib saylandingiz, sizning Uyg'ur siyosatingiz nima deb so'ralganda, u mundaq javob berdi. Sharq Turkiston masalasi biz uchun bir milliy masaladir. Sharq Turkiston qarindoshlarimizning haq-huquqini qo'g'dashni davomlashtiramiz. Butun dunyodagi davlatlar bu masalaga qarta sukut tursimi, biz Turkiya parlamentida har doim Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizning yanida ekanligimizni izchil holda o'tirib qo'yib keldik. Biz Sharq Turkiston masalasini yaxshi bilamiz va bu masalani hal qilishga to'kib qo'shishga tirishyapmiz. Lekin hozirgi Turkiya hukumatining Xitoy hukumatiga qarta ba'zi majburiyatlar tufayli ba'zi xato ishlarni qilayotganligini ko'ryapmiz. Masalan, Turkiya tashqi ishlar ministri Sharq Turkiston masalasini eng yaxshi biladigan bir rahbar turug'liq Xitoyning yo'l boshchiligida Urumchi bilan Qashqarga ekskursiya ilib berishi bir sayohatdan iborat bo'ldi. Biz Turkiyadagi siyosiy partiyalar Xitoyning tuzumini yaxshi bilamiz. Biz Xitoyning zamin bütünlüğüne hurmat qilgan holda Sharq Turkistondagi Uyg'ur qatorli qarindoshlarimizning haq-huquqini qo'g'dash uchun kuch chiqaramiz. Uningda yana mayli Xitoy hukumatı bo'lsin, mayli Turkiyadagi ba'zi partiya shaxslar bo'lsin, Uyg'ur masalasini Amerika qasddan uydirib chiqargan masala, aslida Uyg'urlar baxt saodat ichida yashayotidi deganlarni ko'rsatadi. Siz buning qanday qaraysiz deb so'ralganda, mundaq javob berdi. Bir davlatda bir masala chiqsa, uning manbasini chet eldan izlash to'g'ri emas. Məsələnin o'tirg'i chiqish sababini masala o'tirg'i chiqqan yerdan izlash kerak. Sharq Turkistonda zulm bormi desangiz, bor. Xonim qizlarga bosqinchilik bormi desangiz, bor. Sharq Turkistonda assimilyatsiya, irqiy qirg'inchilik bormi desangiz, umi bor. Shunga bu yerdagi masala buni to'xtatish uchun Turkiyaning nimalarni qilish kerakligidir. Turkiya hukumati bu masalani Xitoy hukumati bilan ochiq-oshkor so'zlashishi kerak. Turkiya axborotlarida Turkiya bilan Xitoy orasida tuzilgan jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimining 2017-yili ikki davlat ministrlari orasida imzolanganligi, 2019-yili Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an qo'l qo'ygan bo'lsa-mu, ammo Turkiya parlamentining ma'qulligidan o'tmaganligi, mazkur kelishimning 2022-yili 26 dekabr kuni Xitoy mamlakatlik xalq qurultiyi tomonidan ma'qullanganligi, Hakan Fidanning bu qatimqi ziyarati jarayonida Xitoy rahbarlarining Turkiyaning bu qarorni parlamentda ma'qullikdan o'tkazishini talab qilganligi haqidagi xabar tarqatilgandan keyin mazkur masala qayta g'ulg'ula paydo qildi. Musavat Darushoğlu'dan bu vaqt so'ralganda, u Turkiya Xitoy orasida tuzilgan jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimining Turkiya parlamentida ma'qullikdan o'tmaydiganligini ta'kidlab, mundaq dedi: Uyg'ur turklarga ziyon elib keladigan hech qanday bir qarorni Turkiya parlamentida ma'qullikdan o'tkazmaymiz. Bu qarorni ma'qullikdan o'tkazmaslik uchun Turkiyadagi universitetlar, ommaviy tashkilotlar norozilik bildirishi kerak. Turkiya hukumati Xitoy davlati talab qilgan Uyg'urlarga ziyon elib keladigan kelishimlarni ma'qullashga diqqat qilish kerak. Musavat Darushoğlu eng oxirida Uyg'urlarning qurbon hayitini tabriklab, mundaq dedi: Xitoy cheklagan bilan hayitdir. Men bu orqali barliq Uyg'urlarning qurbon hayitini tabriklayman. Uyg'ur turklari qurbon hayitini o'tkazolmaganligidan ko'nglimiz bakli yerim. Biz Uyg'ur qarindoshlarimizning erkin qurbon hayiti o'tkazoladigan kunlarga erishishini Allohdan tilaymiz. Oxirida Uyg'ur akademiyasining bosh kotibi Abdulhamid Qaraxon apandi bilan Sharq Turkiston tadqiqot markazining bosh kotibi Abdurim Bug'ra apandilar Dunyo Uyg'ur qurultiyi va Uyg'ur akademiyasi tayyorlagan ba'zi dokladlarni Musavat Darushoğlu'ga berdi. partiyasi 2018-yili qurilgan bo'lib, mazkur partiya izchil holda Uyg'urlarni qo'llab kelmoqda. Partiyaning qurg'uvchisi Meral Akşener xonim 2024-yili 5-oyning 1-kunidagi saylamda nomzod bo'lmagan bo'lib, Musavat Darushoğlu partiya raisligiga saylangan. 2024-yillik Yevropa Olimpiya futbol musobaqasining qo'llovchi shirkatlari qatorida Uyg'urlarni majburiy emgakka silish hamda yuqori texnikalik nazorat qilishga chetilgan shirkatlarning bo'lishi ayblashga uchirdi. Ma'lum bo'lishicha, hozir Germaniyada o'tkazilayotgan Yevropa Olimpiya futbol musobaqasining qo'llovchi shirkatlari qatorida Xitoyning Alibaba, Hisense va BYD qatorliq shirkatlar bor ekan.
elektr asboblari ishlab chiqaradigan Hisense şirketi Xitoyning davlat egiligidagi Changdao Huatongguining tarmoq shirkati ekan. Bu shirkat Xitoydagi eng chong televizor ishlab chiqaruvchi hisoblanadi. Alibaba shirkati Uyg'urlarning chiroyini farqlantirish iqtidoriga ega bo'lgan irqchi xarakterlik chiroy tonish yumtalini taraq qildirish va ishlatish bilan ayblangan edi. Xitoyning BYD tokliq avtomobillarida ishlatilayotgan alyumin qatorliq materiallarning Uyg'ur majburiy amkiga chetishlik ekanligi o'tirib qo'yilgan. Yuqoridagi shirkatlarning Uyg'ur majburiy amkiga chetishlik ekanligi Avstraliya strategik siyosat instituti va kishilik huquqni ko'zatish tashkiloti qatorliqlarning dokladlarida tafsiliy o'rin olgan. Shundoq turg'uliq, dunyoning hamma joylaridan millionlagan top mastonlarini o'ziga jalb qildigan Yevropa lo'nqisining bu faktlarga qaramay ashu shirkatlarni qo'llovchi shirkatlar qatorida ko'z-ko'z qilganligi ma'lum. Angliyadagi Xitoy haqidagi xalqaro parlament a'zolari birlashmasining ijroiya direktori Luke de Pelfort 18 iyun X'da yozgan inkosida Yevropa lo'nqisining harakatini samimiyatsizlik va ochko'zlik bilan ayblagan. Xitoydagi kishilik huquq masalalarini ayblab kelayotgan Yevropa ittifoqi 17 iyun kuni Xitoyda o'tkazilgan Yevropa-Xitoy kishilik huquq dialogida Xitoyning kishilik huquq dafsanchiligini yana bir qatim o'tirib qo'ygan. Ammo Xitoy ularni qo'sh o'lcham qo'llandi, ishki ishimizga aralashdi deb ayblab, o'zining jinoyatlarini inkor qilgan. Reuters agentligining 18 iyundagi xabarida aytilishicha, Yevropa ittifoqi vakillari o'miki oldingi hafta Tibetni ziyorat qilib qaytib kelgandan keyin 17 iyun kuni Xitoy amaldorlari bilan ko'rishgan. Suhbatda Sharq Turkiston, Tibet va Hong Kongdagi og'ir kishilik huquq dafsanchiliklari, jumladan ziyonkashlik uchirgan kishilik huquq qo'g'duvchilari, advokatlar va muxbirlarning taqdiridan andish qilayotganligini bildirgan. Yevropa ittifoqi e'lon qilgan bayonotda Yevropa ittifoqi Xitoyni insonlarni xo'rlash qilmishlarini tekshirishga, qonunsiz qamash, izderaksiz yo'q qilib o'tish va og'ir qiyin qistoq elish voqealariga ko'ngil bilishga chaqirdi deyilgan. Bayonot yana tutqundagi Uyg'ur ziyolisi Ilhom To'xti, doktor Gulshan Abbos, tadqiqotchi Rayla Davud qatorliqlar tilga ilingan. Xitoy amaldorlari bo'lsa, Yevropa ittifoqi kishilik huquq masalasini bahona qilib, Xitoyning ichki ishlariga aralashishini to'xtatish kerak degan. Xitoy yana o'zining jinoyatlarini inkor qilish bilan birga kishilik huquq masalasini siyosiylashtirmaslik, qo'sh o'lcham qo'llanmaslik, o'z andisini boshqalarga tangmaslik ideyasini bozorga solgan. Halbuki yaqinqi mezgillarda o'xshamagan uchur yo'llaridan ma'lum bo'layotgan turli reallik, jumladan Amerika tashqi ishlar ministrligining aprelda e'lon qilingan yillik doklati vatanimizdagi qirg'inchilik va majburiy emgakning izchil davom qilayotganligini, kishilik huquq sohasidagi dafsanchilikning hozir taxmin keng ko'lamli ilib berilayotganligini ko'rsatmoqda. Hürmetli görürmenler, tövene diktanlığa günlük haberler programımızdan tefsilatını sunduk. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'laysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh. Jungle.